Kaskadyorlik juda xavfli va og'ir kasblar qatoriga kiradi. Shuningdek, mazkur kasb egalarining o'limi ham vazifasini bajarish vaqtida ko'plab qayd etiladi. Turfa olamning bugungi videoroligi shunday fojiaviy hollardan birini sizga namoyish etadi. Hindistonlik 50 yoshli professional kaskadyor Sailendranath Roy tryuk bajarib Ginnesning rekordlar kitobiga kirayotganda vafot qilgan kaskadyorlardan biridir. U Bengaliya shtatidagi Testa daryosi ustidan arqonda yurib o'tishga jazm qiladi. 180 metr uzunlikdagi arqon ustidan 20 metr balandda yurib o'tishda unga o'zining uzun sochlari yordam berishi kerak edi. Ya'ni u xavfsizlik kamari sifatida o'zining uzun sochlaridan foydalanadi. Bu esa unga juda qimmatga tushadi. Marraga 20 metr qolganda sochlari bog'langan mexanizm ishdan chiqadi va u bo'g'ila boshlaydi. Atrofidagi yuzlab muxlislarga yordam beringlar ishorasini u qo'llari yordamida zo'r-bazo'r ko'rsatishga harakat qiladi. Biroq kaskadyorni hech kim tushunmadi. U yarim soat qiynalib, yuzlab muxlislar oldida jon berdi. We'll be right back.